Alhamdulillah, alhamdulillah. Azizlar, Alloh subhanahu va taologa cheksiz hamdlar bo'lsin. Mana Madina shahridan ziyoratlarimiz tugab, Makka shahriga yo'lga chiqdik. Hozir Zulhulayfa miqotiga keldik. Umrachilarimiz bilan birgalikda mana bu yerlarda niyatlarni qilib, namozni o'qib, inshaalloh Makka shahriga yo'lga chiqamiz umra qilish uchun. Inshaalloh, azizlar, duoda bo'lib turasizlar. Inshaalloh biz ham sizlarni دوما تخطر أنت ببالي، أسأل نفسي عنك وحالي، هل شابهتك في أفعالي؟ هل أرضيت؟ أحيا بحياء في ذاتي يجعل نورك نبع صفاتي، ألهمت شعوري وحياتي فتساميت ومشيت مشيت على نهجك، مشيت في دربك، مضيت نوري حبيبي المصطفى بك اقتديت، على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك اقتديت. رؤياك ولقياك منايا، في إثرك صبري وخطايا، مهما واجهت بدنياي أو ضحيت، على نهجك مشيت بدربك مضيت، نوري حبيبي المصطفى بك اقتديت، على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك اقتديت، على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك اقتديت، نوري حبيبي المصطفى بك اقتديت آه. Qani, mashalloh. Hadyalarni olamiz. Tevaga bu yoqqa yuraveringlar, bu yoqqa yuraveringlar. O'tib ketaveringlar. Yuringlar, yuringlar. Olinglar, olinglar. Hadyalarni. Alhamdulillah, azizlar, Alloh subhanahu va taologa cheksiz hamdlar bo'lsin. Mana kecha biz Madinai Munavvaradan yo'lga chiqqan edik. Makka shahriga kelib, mehmonxonalarimizda ozgina dam olganimizdan so'ng mana barcha grupamizdagi umrachilarimiz bilan umra qilgani Ka'baga tushib kelyapmiz. Inshaalloh kimki haqqimizga duo qiling degan bo'lsa, barchalarning haqqinglarga duoda bo'lamiz inshaalloh. Жалғыз Алла, Мекке мен Мәдина аялы қос қалам, талайға арман ғой саған жол бастаған, Жаратқан ием, басымды ием, қажылық жолында ихрам кием. Анамыз Ажар. Mana endi qarab Ka'baga qarab kelaveringlar, mashalloh. Alloh taolodan so'rab olasizlar endi. Qarab yuraveringlar endi. Mana to'g'ringlarda Ka'ba. Белгілерін табасың, жаратып Аллам шөліміз қанған, Исмаилдан қалған қасиетті зәмзәм. Ләббәйк Аллахумма ләббәйк, ләббәйк ла шәрика лака ләббәйк, иннал хамда والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Azizlar, Alloh subhanahu va taologa cheksiz hamdlar bo'lsin. Mana tavoflarni qilib Safo va Marvaga keldik. Say qilgani barcha umrachilarimiz, hojiyalarimiz barchasi kelishmoqda, mashalloh. Sevgingiz deb maydonga keldim, ya Rasululloh, dardim bilan davronga kirdim, ya Rasululloh. Zokirning zikri yorini tark ettirar ag'yorni, oshiq bo'lgach dildorni ko'rdim, ya Rasululloh, ko'rdim, ya Rasululloh. Sevgingiz deb maydonga keldim, ya Rasululloh, dardim bilan davronga kirdim, ya Rasululloh. Zokirning zikri yorini tark ettirar ag'yorni, oshiq bo'lgach dildorni ko'rdim, ya Rasululloh, ko'rdim, ya Rasululloh. Lutf eting, hazrat, bizga, sizdan saodat bizga, jumla muhtojdir sizga, bildim, ya Rasululloh, bildim, ya Rasululloh. Qosh yalang yoqa vayron, ko'zim yosh, jigar giryon, jonimni sizga qurbon qildim, ya Rasululloh, qildim, ya Rasululloh. يا نور هذا الكون، كل البلاء يهون، يا عالما بالحال وتقول كن فيكون، يا نور هذا الكون، كل البلاء Hojiyalar, sizlarni shu gruppa ochib, gruppa yig'ayotgandan beri safardosh hoji aka, hojiya deyatgandik. Alhamdulillah, Alloh subhanahu va taologa hamdlar bo'lsin. Mana umralarni qilib oldik. Bir-biringlarni tabriklab qo'ysanglar bo'ladi endi, inshaalloh. Bir-biringlar tabriklab qo'yasizlar endi. أرجوك يا الله، ما لي سواك، ما لي سواك، يا الله، رحمك يا الله، ورضاك يا الله، ما لي سواك، يا الله، أدعوك يا الله، أرجوك يا الله، ما لي سواك، يا الله، رحمك يا الله، ورضاك يا الله، ما لي سواك. Alloh subhanahu va taologa cheksiz hamdu sano, shukronlar bo'lsin. Azizlar, mana umralarimizni ham qilib oldik. Alhamdulillah. Mana barcha umrachilarimiz mashalloh umralarni qilishib, inshaalloh onadan tug'ma bo'lib, mana Safo va Marvadan chiqib kelishyapti. Saylarni ham qildik. Alhamdulillah. Azizlar, kimki haqqimizga duo qiling degan bo'lsa, inshaalloh barchani haqqiga duoda bo'ldik. Baholi qudrat.